Siz ham Yandex Plus orqali kuniga 100 ming ishlashni xohlaysizmi? Unda videoni oxirigacha ko'ring. Birinchi navbatda Yandex akkauntimizga kirib karta raqam ulab olamiz. Karta raqamimizda 2000 so'm bo'lishi shart. Karta raqam danlilarimizni kiritib bo'lganimizdan so'ng ulash tugmasini bosamiz va ulangan raqamimizga SMS kod yuboradi. Buni kirgizamiz. Va bizga shunaqa bot kerak bo'ladi. Bu yerga o'zimizga kerakli tilni tanlab ro'yxatdan o'tish tugmasini bosamiz va diler tugmasini bosamiz. Va ism, familiyamizni yozamiz va kontakt ulash tugmasini bosamiz. Bu yerda diler nomerini kiriting deydi. Bu yerga xuddi shu nomerini kiritamiz. O'tkazib yuborish tugmasini bosamiz va qara kodni oling so'zini bosamiz. Bu yerga bizga silka chiqarib beradi. Bu silkadan o'tgan har bitta akkauntimiz uchun 20 ming so'mdan to'laydi. Ro'yxatdan o'tish uchun silkani bosib kiramiz va bu yerdan aktivirat so'zini bosamiz. Va karta ulagan akkauntimizni belgilab olamiz. Qaytib saytga kiradi va bu yerda подключить tugmasini bosamiz. Yana to'lov qilish kerak bo'ladi. 1000 so'm. Va kelgan kodni kiritamiz va ozroq kutamiz. Bu yerda "Не сейчас" tugmasini bosamiz va yana "Не сейчас". Bo'ldi, ro'yxatdan o'tildi. 3 kun kutib botga qaytib kirgan bo'lsak va bizda 20 ming so'm balansimizga qo'shilgan bo'ladi. Bot silkasini olish uchun qidiruvga Yandex pastchiqcha OK deb yozsangiz meni profilim chiqadi va menga xabar yuboring, men sizga bot silkasini yuboraman va bot haqida to'liq ma'lumot beraman.